Harbiy xizmatda bo'lgan voqea. Ushbu ta'sirli hayotiy voqeani juma ma'ruzasida imom domla aytib bergandilar. Bir yigit harbiy xizmatga boribdi. U paytlar ko'proq Rossiya tomonlariga xizmatga borilardi. Yigit namozxon edi. Harbiy xizmatda ham namozlarni amallab o'qib yurar ekan. Xizmatdoshlari uni ustidan kulishar, lekin yigit ularga parvo ham qilmas ekan. Bir kun ularni boshlig'iga yig'ibdi. O'sha namozxon yigitga qarab, "Mana bu kalitni olib, maydon chekkasida turgan mashinani ayvon tagiga olib borib qo'y" deya buyruq beribdi. Haligi namozxon yigit, Men mashina haydashni bilmayman. Uni haydashni biladigan biror boshqa askar olib borib qo'ya qolsin" deya javob beribdi. Boshliq esa, "Xudoyingdan so'ra, u hamma narsaga qodir derding-ku" debdi. Yig'ilganlarning hammasi kulib, yigitni masxara qila boshlabdi. Yigitga ularning Alloh ustidan kulishlari yoqmabdi albatta. Allohga tavakkal qilib, mashinaga o'tiribdi. Duolar o'qib Allohdan madad so'rab, mashinaning kalitini buragan ekan, dvigatel birinchi martadanoq o't olibdi. Umrida biror marta mashina haydamagan bo'lsa ham, do'stlarining haydashiga e'tibor bergan. O'sha o'gitlarni eslab turib, ulovni bir amallab aytilgan joyga olib borib qo'yibdi. Mashinadan tushib qarasa, masxara qiluvchilarning hammasi yig'lashayotgan ekan. Yigit hayron bo'libdi. Boshliq shunda: "Sen Xudoyingga ishondik. U bor ekan. Sen haq yo'lda ekansan." Namozxon yigit yana hayron bo'lib ularga qarabdi. Shunda boshliq mashinani oldiga borib, old kapotini ochibdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, mashinani motori yo'q ekan. Sahifa ijodkorlari Dilimdasiz kanali ijodiy jamoasi. Ovoz rejissyori Oybek Shamsuddinov. Shunda yigitning ham ko'zlari yoshga to'libdi. Nafaqat yigitning, qolaversa ushbu voqeani aytib berayotgan imomning va masjiddagi ko'pgina tinglovchilarning ham ko'zlariga yosh keldi. Alloh taolo hamma narsaga qodir zot. Faqat o'zidangina madad so'raylik. Bandasi esa faqat sababchi bo'ladi xolos.